Yer siz o'ylagandan ham kattaroq, lekin biz uni yaqin turib ko'rganimiz uchun buni sezmaymiz. Hozir men buni raqamlarda beraman. Xalqaro kosmik stansiyadan yer yuzasining atigi 3-4 foizi ko'rinadi. Sayyorani to'liq ko'rish esa faqat geostatsionar orbitadan mumkin. U 35 786 kilometr. Yerning eng baland va eng past nuqtalari orasidagi farq deyarli 20 kilometr. Everest 8840 metr va Mariana botig'i 11 000 metr. Bu deyarli 20 kilometr bo'ladi. Yer ekvatorining uzunligi 40 075 kilometr. Agar siz ekvator bo'ylab piyoda to'xtamasdan yursangiz, sizga deyarli bir yil kerak bo'ladi. Yer atrofini yo'lovchi samolyotda uchib chiqish uchun taxminan 900 km soat tezlikda to'xtamasdan uchsangiz, sizga deyarli 2 sutka kerak bo'ladi. Yer yuzasidan yadro markazigacha masofa taxminan 6370 km. Bu masofa Moskva bilan Vladivostok orasidagi masofaga deyarli teng. Okeanlar yer yuzasining 71 foizini qoplaydi. Agar barcha suvni sayyora bo'ylab tekis taqsimlasangiz, okean chuqurligi 2,7 kilometr bo'lgan bo'lardi. Materiklar yiliga taxminan 2-5 sm tezlikda siljiydi. 200 million yil ichida ular o'z joylashuvini butunlay o'zgartirgan va hozir ham buni davom ettiryapti. Yer kattaligi raqamlarda shunaqa ko'rinadi, lekin odam uni kundalik hayotda sezmaydi. Qo'shimcha faktlar va manbalar Telegram kanalimizda.